Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala habibina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme la sehle illa ma ce'altahu sehlen ve ente tec'alul hazne iza şi'te sehlen bi kudretike ya erhamer rahimin. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Bugün davetten taşkarı suhbatlarımızdan birini gaplaşmoqchimiz. Mavzu, münasabat mavzusudan hozirgi kunda, hozirgi soatlarda bütün ijtimoiy tarmoqlarni jumbushga keltirayotgan har bir qalbida insofi bor, rashki bor musulmon yoki g'ayrimusulmon bo'lsin, insoniy fazilatini yo'qotmagan insonlarni qalbini tirnayotgan bir mavzu to'g'risida munosabat bildirishlikni o'yladim. Bu munosabat, bu mening shaxsiy munosabatim. Ko'pchilikning nomidan ko'pchilik mana shu gapni gapiryapti degan ma'noda emas. Men o'zim bo'layotgan holatlarni kuzatib şu holatlar yuzasidan fikrimga kelayotgan, kuzatib turgan narsalarimga munosabat bildirishlikni lozim deb bildim. Hammamizga ma'lum, bu munosabatni men fitna uslublari deb nomladim. O'zi aslida fitnaning uslublari ko'p bo'ladi. O'shalardan biri sifatida buni ko'ryapman men. Fitna mavzulariga, fitnaning ma'nolariga inshaalloh taolo to'xtalib o'tamiz. Fitna o'zi arabcha so'z. Bu arabiy matnga biz inshaalloh bugungi kundagi siyosiy holatlar, hozirgi bo'lgan ba'zi ijtimoiy tarmoqlardagi vaziyatlarni inshaalloh o'rganib ko'ramiz. Ovoz past bo'lyaptimi? Ovoz yaxshi keldi. Uyimdaman, suv bo'yidamiz, suv oqib turibdi. Bu suvdan biz ichamiz. Qishlog'imiz shu suvdan ichadi hamma, buloq suvlari. Qotyaptimi? Kimlardir qotyapti deyapti. Ha. Suvlarimiz muzday. Shahar joylari qaynayapti degan xabarlar bor. Kun ham qaynayapti. Axborot vaziyatlari ham qaynayotgan, odamlar ham qaynab turibdi hozirgi holatda. Xullas, mavzu shu Samarqandda bo'lgan bir ayolni alohida xonaga olib kirib tahqirlash. U ayolga nisbatan insoniy bo'lmagan munosabatlarni bildirish, qilish, haqorat qilish, so'kish, kiyimlarini yechintirish, tahqirlash, insoniy munosabat bildirmasdan uni yana qilinayotgan ishlarni qaytga olish, videoga olish va buni tarqatib yuborishlik. Aytayotgan odamlar qayerligi to'g'risida taxminlar bor. Hozirgi kunda u ishni qilgan odamlarni qo'lga olingani to'g'risida ham xabarlar chiqyapti. Ba'zi xabarlarda inkor qilinsa-da, lekin bu ish jiddiy surishtirilayotgani aniq. Bu ijtimoiy tarmoqning kuchi, ya'ni bunga tan olish kerak. Har qanday odam ijtimoiy tarmoqlarning kuchini tan olish kerak. 4-chi hokimiyat sifatida e'tibor qilinishi shundan. O'zi qonuniy bir asos ma'nosida, ya'ni uni cheklovlari bo'lmasligining sabablari ham shu ijtimoiy tarmoq shu ma'noda kuchga ega. Xo'p, u ishga munosabatimiz nima? Bir qo'yib, nuqta qo'yib munosabat bildiramiz. Mutlaq jinoiy faoliyat. Jinoiy faoliyat uni sodda tilda, bugungi kunning tili bilan aytganda samasud deyiladi buni. Hali bir odam gumonlanuvchi bo'lishi mumkin. Jinoyat qilganlik gumoni bilan olib kelgan bo'lishi mumkin. Lekin uni jinoyatchi sifatida munosabat bildirishga hech kimning haqqi yo'q. Toki uni mahkamada sen jinoyatchisan deb qaror qabul qilinmagunga qadar.
Birinchi munosabat. Bir, o'sha ayolga nisbatan bo'layotgan erkak ovozida gapirayotgan, menimcha odam erkak odam emas u. Erkaklik shaniga, er yigitlik shaniga nomus bo'lgan bir mahluq. Odam ayolni xorlayapti. Juda xunuk munosabat bildiryapti. O'rmon munosabatini unga amalga oshiryapti. Nima haqqi bor? Yana buni davlat nomidan qilyapti degan gumonlar bor. Ya'ni uni formasi bor. Ya'ni o'sha ishni olib boruvchi, boshqa narsa qiluvchi odam sifatida u ishga munosabat bildiryapti. Hali u ayol jinoyat ustida qo'lga tushgan bo'lgan taqdirda ham hali sud bo'lmasdan turib uning aybi aybdor deyilmaydi. To sud bo'lib bo'yniga ayb qo'yilgunga qadar uni gumonlanuvchi deyiladi. Shubhalanuvchi shaxs deyiladi. Aybi bo'yniga qo'yilgandan keyin unga keyin qonuniy asosda jazo beriladi. Nima uchun uni sama sud qilyapti u odam? Bunga albatta javob berish kerak. Chunki biz qonuniy davlatda yashayapmiz. Qonun intizom sistema bor davlatda, qonun joriy bo'lib turgan davlatda bunday ishlarga jazo albatta muhaqqaq bo'lish kerak. Jazo berilmasa, jazosiz qolib ketsa, bu ishlarning orqasi ko'rinmasdan bu boshboshtoqlik favzo, ya'ni kim nima qilsa bo'laveradigan vaziyatga tushib qoladi. Bu demak birinchi munosabat. İkinci münasebet bunu rolikke alıp video kılıp tarqatışlıgı. Bunu endi bir kança versiyalar var. O adam özü kastan tarqatı yaptı mı? Yok ki bu adamın kimdir? Provokasiya kılıp tarqatları yaptı mı? Bunu arkasından hata yüzesinden tarqatı vardı mı? Yok ki başka işler var mı? Provokasyon fitne uyuşmaları var mı? Bu hali o'rganilishi kerak. Hamma taxminlarni qilishga haqqimiz bor hozirgi holatda. Chunki bu ish orqali butun boshli bir jamoatni qoralashlik uchun bahona tayyor. Masalan deylik, ichki ishlar xodimi deb e'lon qilinyapti haligi odamni. Demak, buning qilayotgan o'z mansabini suiiste'mol qilishligi oqibatida butun boshli İçki işler tizimini hakaret kılıçlık, adamlarını bunda cümbüşke keltirişlik, bütün başlı halkının içi de fitneni kozgaçlık üçün bunu sebep kılıçı yaptı mı? Bu narsalar o'rganilishi kerak. Hata yüzesinden bulsa o cinayetçiye cezanı kanuni asasla beriş gerek. Bunu kanun egeleri, kanunun tepesinde turgan adamlar bunu mesuliyetini kıskıladı. Bunu inşallah kılıçadı. Lekin bu orkali boshqa narsalar rejalashtirilmayotganmikin degan xavotirni esdan chiqarmasligimiz kerak. Bu boshqa yurtlarda, boshqa mamlakatlarda islohotlar jiddiy shaklda xalqning manfaati uchun bo'layotgan davrlarda mamlakatlar ichidagi ba'zi klanlar siyosiy iqtidorlarni ag'darishlik uchun qo'llashi mumkin bo'lgan narsalar hisoblanadi. Bor bunga o'xshagan narsalar. Türkiye'de Gezi Parki degen bundan 3-4 yıl oldum bugün hadise var. Adli bitti parkın ornige kandaydır bina kuramız deyip davlat hareket kıygende. Çünkü yok şeyden fitne fasatli narsalarını CHP yana başka Amerikanı mahsus hizmetlerine pul verip bu işlerini islahatlarını toktatışlık uçun işletkenliği açılıyor. Banktan kança pul kıygenliği, nişte provokatörler kıygenliği, azatlık BBC. Asosan BBC, CNN ommaviy axborot vositalari Gezi Parkga kelib turib odamlardan provokativ suhbatlarni olib butun hamma yon tarqatganligi bu boshqa mamlakatda tankani tagida qolib o'lib ketgan bolaning rasmini olib mana Gezi Parkda o'ldi deb butun internet tarmoqlarda tarqatganligi keyinchalik fosh bo'ldi. Bular bu bizga hozir ko'rsatilayotgan narsalar shu mamlakatimizda bo'layotgan islohotlarning ostidan nimadir qilish harakati bo'lishi mumkinligini ham esdan chiqarmasligimiz kerak. Bo'lishi mumkin, men aniq demayapman. Bo'lishi mumkin, buni esdan chiqarmasligimiz va buni hisobdan chetda qoldirmasligimiz kerak.
fitna nazariyalari bor. Fitna nazariyalari. Bu videoni nima uchun chiqarib olishyapti? Endi ijtimoiy tarmoqlardagi bu video rolik haqida gapirilayotgan gaplardagi izohlarga qarang. Bittasi yozyapti, men deyapti, falonchilarni najosat deyman, bular hammasi najosat deyapti. O'zini kimligini yaxshi bilamiz, o'zini hayotdagi tutgan o'rni-yu, o'zining fosiqligini ham yaxshi bilamiz. Mayli, u qilgan odamni men odam sifatida yaxshi inson demayman. Qilgan jinoyati inshaalloh sud qarori bilan u jinoyatga tortilishi kerak. Jinoyat unsuri ko'rinyapti. Lekin xuddi u odam samasud qilib u ayolga munosabat noto'g'ri munosabat bildirishligini qoralaganimizdek, endi biz ham uning to jinoyati bo'yniga qo'yilib, haqiqatda bu ishni qilganligini bo'yniga olib, jinoiy javobgarlikni olgunga qadar aql bilan ish yuritishimiz kerak. Ommaviy ijtimoiy ongga ergashmasligimiz kerak. Biz aql, ziyraklik, o'ta nozik munosabatda turishimiz kerak. Bitta odamning jinoyati bilan butun boshli jamoalarni qo'zg'alonga, g'alayonga keltirmasligimiz kerak. Bunga o'ynamasligimiz kerak. Bu o'yinni avvaldan to'g'ri tushunishimiz kerak. Bu bizni xalqimiz uchun, millatimiz uchun foydalimi yo'mi, buni bilishimiz kerak. Bu mening shaxsiy munosabatlarim, shaxsiy fikrlarim. Menga o'zimni shaxsiy qutichamga ham xatlar bor. Bu to'g'risida munosabatingiz nima, nima qilish kerak degan gaplar. Men aytamanki, hech qachon samasud mavzusiga islom shariati, iymon taqozosi ruxsat bermaydi. O'zingizdan o'zingiz bir odamni borib jinoyatda aybla olmaysiz va uning jinoyatchi ekanligiga hukm qila olmaysiz va hukmning ortidan uni haqorat qilib unga nisbatan jazo qo'llay olmaymiz. Islom e'tiqodi, din shariatning uslubi shu. Ikkinchi munosabat. Mana shu munosabatlarni yaxshilab ajratib olishimiz kerak. Birinchi munosabat u rolikda tarqagan narsa, jinoiy unsur. Jinoyatning unsuri ko'rinib turibdi. Inson nomiga noloyiq bo'lgan, insoniy xulq-atvordan mosuvo bo'lgan bir razil kimsa bir ayolni noto'g'ri haqorat qilyapti, yechintiryapti, yana video rolikka olyapti va uni tarqatyapti. Ularning barchasi uchun u odam qonuniy javob berishi kerak. Mana shuni ta'minlashimiz kerak. Bu bekilib qolmaslik kerak. Kimnidir tanishi bo'lib, kimnidir qarindoshi bo'lib, u qutulib qolmaslik kerak u odam. U jinoyatiga javob berish kerak, chunki keyingi jinoyatni oldini olishimiz kerak. Alloh taolo Qur'oni Karimda "Valakum fil qisosi hayatu ya ulil albab" degan. Ey aql egalari, sizlarda qasosda hayot bor degan. Qasos shu shar'iy mahkama bilan, ya'ni jazoni unga qonuniy asosda berish bilan keyingi jinoyatni oldi olinadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamda ham sahih hadis bor. Bir millat ichida bitta jinoyatning oldini olish yoki bitta jinoyatga jazo berish, ya'ni qonuniy asosda jazo berish 40 yil o'sha millatga jala yog'ishlik balosini oldini olgan bilan barobar. Jinoyatlar jazo ko'rgandagina to'xtaydi. Jinoyatchilar jazoni muhaqqaq ekanligini bilganda jinoyatdan to'xtaydi. Jinoyatdan to'xtamay yurgan odamlar bor-u, bular jazo ko'rmayotgan odamlar. Jazoni jiddiy shaklda bilmayotgan odamlar. O'g'rilarga eng yengil jazo beriladi, o'g'irlik uchun ichkariga kiradi, eng birinchi af ularga tushadi, ichkarida yana oz biroz professional o'g'ri bo'lib chiqadi, ko'chaga chiqib yana o'g'irlik qilaveradi. Nimaga jazoni muhaqqaq olmayapti? Bir marta kirib chiqdim, borgan joyim shu ekanda ko'rdimda deb chiqib yana kiraveradi. Zo'ravonlar, birovning haqqidan qo'rqmaydiganlar, birovlarni aldab pulini olayotganlar, birovlarga fitna uyushtirayotganlar, bular jazo ko'rmaganligi uchun qilayotgan faoliyatda davom etyapti. Biz buni demak, ommaviy shaklda azoblash, ommaviy shaklda haqorat qilishdan ko'ra
ommaviy şekilde kanuni cezasını ommanın aldı da ilan kılışını talep kılışımız gerek. Şu adamını, şu kıgen cinayetini boynuna koyup omma aldı da kıgen cinayeti üçün tavba kılışlığı, keçirim soruşluğu. O ayol cinayetçi buluşu mümkün. O cinayetçi bulsa hem cinayetçiye nispeten cinayetini boynuna koyduğundan keyin kanuni esasla ceza verirler onge. Yok kamerada yok ki memuri cevapgarlık kılınadı. O kanunun işi. Nima uchun uni haqorat qilyapti? Nima uchun uni yechintiryapti? Bunga javob berish kerak. Ikkinchi munosabatimiz, men yana tarkiz uchun, markazlashtirish uchun qaytaryapman. Bu jinoyatni uyushtirgan odamni sabab ko'rsatib, butun boshli mamlakatni islohotlariga bolg'a urishlikka yo'l qo'ymasligimiz kerak. Islohotlar bo'lyaptimi? Bo'lyapti. Bu islohotlarning bo'layotganligidan kim manfaat ko'ryapti? Xalq manfaat ko'ryapti. Bu islohotlardan kim g'ashlanyapti? Dushman g'ashlanyapti. Demak, bunga o'xshagan ishlardan dushman qandaydir ochko chiqarishlikka, rant chiqarishlikka urinadi. Shu joyda yana bir narsa aytib ketay. Ozodlik radiosi millat o'zbek millati uchun, musulmon xalqi uchun, bizning xalqimiz uchun do'st axborot vositasi sifatida men ko'rmayman. Bu shaxsiy fikrim meni. Qo'shilganlar qo'shildi, qo'shilmaganlar o'zlari biladi. Ular do'stlar emas. Bu voqeani bo'rttirishga urinishlari tabiiy hol. Ular bu voqeadan ijtimoiy ma'no emas, siyosiy maqsad chiqarishga urinishadi. Hech ikkilanmasdan aytaman bu gapni. Bunday axborot vositalari mutlaq botil degan tushunchadan ham yiroqman. Haqni ham gapirishga urinishadi, lekin haqlarida ham botil iroda qilmadi. Hech qachon ular xalq uchun, millat uchun, xususan iymon uchun, musulmonlarning foydasi uchun jon kuydiradigan tashkilot emas. U tashkilotga kimlar pul berishi, qaysi tashkilotlarga aloqador ekanligini o'rgansangiz, bunda haqiqiy siyosiy ma'noda ishlar borligiga ko'zingiz yetadi. Fitna kalimasi o'zi imtihon ma'nolarini, qatl ma'nosini, o'tdan yoqish ma'nosini, o'tda qizdirib tillo bilan misni ajratish ma'nolarini ifoda qiladi. Umumiy ma'noda fitnani ta'riflagan ba'zi ulamolar bor. Ulardan Abdul G'ani Nablusiy degan bir zot borlar. Bu kishi aytadilarki, fitna musulmonlar orasini ixtilofga tushirish, ularning islohotlarini bo'g'ish, ularga zarar yetkazishga urinish va ommaviy shaklda gunohga, isyonga targ'ib qilish ishlariga fitna deyiladi degan ekanlar. Buning bu ta'rifni siyosiy ma'nosi bor. Siyosiy iqtidorlarda, siyosiy islohotlar bo'layotgan mamlakatlarda mana shu kabi ta'rifdagi fitnalar amalga oshiriladi. Xo'p, bu aybni qilgan jinoyatchi odam jazo olish kerak. Yana qaytib aytaman. Turli xil fikrlarni, turli xil gapni, mavzuni boshqa qibirishga urinmaslik kerak. U odam jazo olishligi kerak. Uni surishtirish olib borish kerak. Nima ish qilyapti, qayerda, nima ishlar bilan bu ishga aralashgan, nima uchun tarqatgan, bular jiddiy o'rganilishi kerak. Agar xatoan chiqib ketgan bo'lsa, o'zining tushunchasi biroz o'rtacharoq bo'lganligidan tarqatib yuborgan bo'lsa, o'zining boshiga yetdi u. Lekin buning ortida, hali aytganimizdek, siyosiy islohotlarga bolg'a urish rejalari yotgan bo'lsa, bunga yaxshi e'tibor qaratish kerak. Yaxshi e'tibor qaratish kerak va u o'yinlarga o'ynab qo'ymasligimiz kerak. O'yinlar bular. Hamma davlatlarda pul tikiladigan o'yinlar. Bu o'yinlar musulmonlarning zarariga ishlamaslik kerak. Bizni xalq, bizni millat zaki,
aqli joyida bo'lgan millat, bunaqangi o'yinlarga ko'zi ochiq bo'lish bo'lgan millat, qadimdan bunaqa o'yinlarni o'ynalaverib, o'ynalaverib xalqimizni qancha taraqqiyotdan, boshqa jihatlardan orqaga surib kelishdi bular. Endi shu o'yinlarga biz ziyraklik bilan munosabat bildirishimiz kerak. Biz o'zimizga o'zimiz do'stmiz, boshqa do'stimiz yo'q. Shuni yaxshi bilib olinglar. Bizning tashqarida ko'z tikib turgan siyosiy do'stlarimiz nihoyatda kam. Kam, buni yaxshi ko'zimizni ochishimiz kerak. Shuning uchun haqiqatni aytayotgan, haqiqat parvar ko'rinayotgan odamlarning hammasiga ishonmaslik kerak. Shaxsiy hayotimda bo'lgan bitta ikkita screenshotlarni kecha qo'ydim. Odamlarning ichida alvalo va valbaro kalimalarini sharhlab bering. Alloh uchun do'st bo'lish kerak, Alloh uchun dushman bo'lish kerak degan ajabtovur, shon sharafli, chiroyli, jimjimador gaplarni gapirib, orqamizdan xiyonat qilib yurgan odamlarni ko'rsatdim men. Bu mening shaxsimga aloqador narsa emas. Oramizda shunday shaxslar borligini bilib qo'yishimiz kerak. Kimga ishonish kerak? Kimga ergashish kerak degan masalada har doim qaytaramiz, ulamolarimizga ergashishimiz kerak. Ularning qilayotgan ishlari yoki ba'zi masalalarda indamay turishlari sizning ko'zingizda xato ko'rinsa-da, aslida ularning yo'nalishlari, ularning munosabatlari haq bo'ladi, millatning manfaati uchun bo'ladi, xalqning foydasiga yo'naltirilgan bo'ladi. Kimligi ma'lum emas. Yoki Amerikaga o'tirib olib, Amerikaga soliq to'lab, Amerikadan oylik olib turib, musulmonlar haqida gapirayotganlar, Shvetsiyaga borib olib, akasini qamalganini o'zini mazlum uch ko'rsatishlik uchun ishlatayotgan odamlar, bular bu millatning do'stlari emas. Millatning do'stlari emas. O'ziga Abu Janjal deb nom qo'yib olgan sharlatanlar, bular do'stlar emas. Musulmon ummatining do'stlari emas. Buni qayta-qayta aytdim men. Bundan 4 yil, 5 yil oldin aytgan paytimizda shu besunnatlar haqida gapirgan paytimizda odamlar bizga ajablangan. Qattan topib chiqyapsiz bunaqa narsalarni deb. Mana hozir 100% oshkor bo'ldi bularning xoin ekanligi. Millat ichiga din nomi bilan, din niqobi bilan Qur'ongagina amal qilamiz degan shior niqobi bilan kirib siyosiy maqsadlarni ko'zlab yurganligi fosh bo'ldi. Bu sharlatanlar ham shu. Shuning uchun biz o'z millatimizni, o'z ummatimizni, xalqimizni o'zimiz himoyasiga chog'lanishimiz kerak. Buning himoyasi ko'chaga chiqib bayroq ko'tarish bilan bo'lmaydi. Buning himoyasi to'g'ri yo'nalishda, to'g'ri safda, to'g'ri joyda turish bilan bo'ladi. Umumiy xulosalarimiz, munosabatlarimiz shulardan iborat edi. Fitna mavzusiga Qur'oni Karimda fitna mavzusi to'g'risida anchagina oyat karimalar bor. Fitnaning 10'dan oshiq ma'nolari bor Qur'oni Karimning o'zida kelgan. 10'dan oshiq ma'nolari bor. O'sha ma'nolarga hozir to'xtalay desam, vaqt ko'payib ketib qoladigan o'xshayapti. Nima deysizlar? Fitna ma'nolarga to'xtalaymi yo savol-javob qilamizmi? Joyimiz hali aytganimizdek qishlog'imizdamiz. Suvimizni oldida joy qilib o'tiribmiz. Savol-javoblarga o'tamiz, deyapti birodarlarimiz. Bu suvdan ichamiz. Tajriba qilib ko'rsataman hozir. Issiq juda qattiq bo'lyapti boshqa joyda. Men o'tirgan joy taxminan hozir shu bo'lsa 20 gradus atrofida bo'lsa kerak. Tashqarilar qaynab yotibdi. Savol-javoblarga o'tsak, savol-javoblarni beramiz, savollarni. Bismillah.
Alhamdulillah. Avval bir aytgan edim, yozda suvimiz muzlaydi, qishda iliydi deb. Shunaqa hozir suvimiz muzdek, ichsangiz qorningiz to'yadigan darajada ajoyib ta'mi bor. Qishlog'imizga taklif qilaman, kelinglar. Bu ajoyib joylarda sho'rva ichamiz, osh yeymiz inshaalloh. Yaxshi futbol komandasi bo'lsa, futbol ham o'ynaymiz. Alhamdulillah. Hop, savol javob qo'tamiz. Qanday qilib endi topamiz savol javobni? Hop, mavzuga aloqador savollar bo'lsa yaxshi bo'lardi. Umumiy xulosani qaytadan bir muxtasar shaklda aytib qo'yay. Umumiy xulosa shu. Bo'lgan ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan o'sha video rolik bo'yicha asosiy birinchi mulohaza munosabat qilingan ish jinoyat unsuri ko'rinib turibdi. Ayolga nisbatan ayol chandiki jinoyatchi bo'lsa-da, o'g'irlik qilib qo'lga tushgan bo'lsa-da, lekin uni unday shaklda xorlashga hech kimning haqqi yo'q qonuniy mamlakatda. Qonun ustuvor bo'lgan mamlakatda bu ishni qilgan odamlarga qonuniy jazo qo'llanishi kerak. Mening munosabatim shu. Bu qonunning munosabati asli, men buni bir eslatib qo'yibman xolos. Mendan so'raganlar bor edi, shularga ham aytibman. Haqorat gaplarini yozishni umuman keragi yo'q. Shaxsiy tashabbus bilan u jinoyatchiga nisbatan, ya'ni hozir qo'shtirnoq ichidagi gumonlanuvchi shaxs, jinoyat unsurini amalga oshirgan shaxsga nisbatan haqorat gaplarini kerak emas, aytmaslik kerak. Munosabatni bildirish kerak. To'g'ri, insoniy, axloqiy, madaniy saviyadan yo'qsul odam deyishimiz mumkin ularni. Lekin uning jinoyatiga qonuniy munosabatni qonun egalari berish kerak. Buni albatta albatta biz nazoratini ta'qibini qilishimiz kerak. Ko'pchilik oldida u jinoyatchi qilgan jazosiga, qilgan jinoyatiga javob berish kerak. Nima jazo oldi? Nima bilan tugadi bu? Hammasini ko'rishimiz kerak bu birinchi munosabat. Ikkinchisi, unga nisbatan ham, u odamning o'zining shaxsiga nisbatan ham biz o'zimiz ham samasud qilmasligimiz kerak. Uni ham o'ziga yarasha munosabatini qonuniy asosda berilish kerak. Uchinchi munosabat bo'lgan ish oddiygina bir xonada bo'lgan ishmi yoki davlat miqyosida davlatning bo'layotgan islohotlariga sabotaj ma'nosida qilingan ishmi? Buni ham hali umumiy fikrdan qochirmasligimiz kerak. Bo'lishi mumkin ishlardan. Men hali aytdim, boshqa mamlakatlarda, boshqa yurtlarda katta buyuk islohotlarni qilayotgan iqtidorni ag'darish uchun qilishgan shunga o'xshagan provokativ ishlar bor, fitna nazariyalari bor. O'sha nazariyalardan biri emasmi degan narsaga ham e'tibor qaratishimiz kerak. Chunki mavzu jiddiy, qilingan ish oddiy ish emas. Bir mamlakatning ichidagi ayolni bunday qilib va buning ustiga videoga olib tarqatish oddiy ish emas bu. Va bu qanday qilib Yevropada xolis bo'lmagan musulmonlarga manfaat berishligi statusi 0 bo'lgan ozodlikni qo'liga tushib qoldi. Qanday qilib? Bu narsalar. Hazil narsalar emas. Rejalar bo'lishi mumkin tagida. Mana san qilayotgan islohotlarning ahvoli yoki o'y san qilayotgan ishlarga biz qarshimiz. Biz hali ham kuchdamiz degan ba'zi derin davlat odamlari bo'lishi mumkin. Ehtimollar bo'lishi mumkin.
bu ehtimollarni biz fikrimizdan qochirmasligimiz kerak. Oyposha degan singlimiz eshitilmayapti debdilar. Bir qaytadan chiqib kirsangiz, menimcha eshitilib ketsa kerak. Najibulloh Rahmonov degan birodarimiz o'sha tergovchini xalq ulamolar bilan birgalikda sud qilishi mumkinmi debdilar. Yo'q, sudni o'zini strukturasi bor. Ulamolar bu mavzuga aralashligi shart emas. Sayyor sud qilishi mumkin. Sudni natijalarini ommaviy axborot vositalarida tarqatilib ko'rsatib butun xalqqa ko'rsatish mumkin. Xalqning qaynab turgan qoniga bir oz sovuqlik, bir oz taskin beradigan holatni ko'rsatish kerak. U odamning qilgan jinoyatidan pushaymonligini, qilgan jinoyatining oqibati yaxshilik bilan tugamaganligini xalq ko'rish kerak. Bunga haqqimiz bor, shuni talab qilishlikka haqqimiz bor. Şu azatlık ortada kim turibdi ki? Va bu narsa ularga nimaga kerak debdilar. Azatlikni ortada dost turmaganligi aniq. Ya'ni bizga dost bo'lmagan odamlar turganligi aniq. Ularga bu nima uchun kerak desa, siyosiy sabotajlar uchun kerak. Xalqning fikrini bir tomonga ijtimoiy ong sifatida burish uchun kerak. Muammolarga jalb qilib muammo nomi bilan atalgan narsalarga jalb qilib, u muammoning yechimi uchun urinayotgan odamlarni ishlariga bolg'a urishlik uchun kerak bunga o'xshagan holatlar. Katta miqdorda pul bilan ishlayapti ular. Minutiga har bir jurnalist minutiga pul oladi. Qayerdan pul topadi? Ozodlik radiosi qayerdan pul topadi? Ular pul berib ishlayaptimi? Demak, bilingki, ortada siyosiy bizneslar bor. Sayful Islam degan birodarimiz, xalqimiz nega oshkorlikdan qo'rqadi? Xalqimiz nega oshkorlikdan qo'rqadi deganda ommalashib savol beryapsiz, ya'ni butun xalq nomidan gapiryapsiz. Xalq ichida kimdir qo'rqishi mumkin oshkorlikdan, lekin kimdir qo'rqmasligi mumkin. Bu gapni ommalashib bermaslik kerak. Biz qanday qilsak oshkorlik saviyamiz oshadi debdilar. Biz qonunga muvofiq hayot tarzini ta'minlasak, oshkoralikka ehtiyoj oshadi shunda. Qonuniy asoslar ishlamasa, oshkoralikdan hamma qo'rqadi. Chunki jinoyatlar ko'payaveradi, jinoyatni bekitishi, jinoyatni ochishi kerak bo'lgan odamlar bekitishga urinishi boshlaydi. Qonun ishlamagan mamlakatlarda. Xalqimizdan ichki qo'rquvni qanday qilib daf qilsak bo'ladi? Ichki qo'rquv iymon bilan daf qilinadi. Ushan uchun islomiy ta'limotlar, dastlabki boshlang'ich ta'limotlarni berishga yo'nalish kerak butun millat. Bilganlar o'rgatishga, bilmaganlar o'rganishga yo'nalish kerak. Aqida mustahkam bo'lsa, qadarga iymon mustahkam bo'lsa, butun dunyo qarshingizda turganda ham Allohning qudratiga, ularning kuchi yetmasligiga iymonimizni ishontira olsak, qalbimizga shuni sobit qila olsak, ichki qo'rquvdan qutulamiz. Boshqa yo'l yo'q. Nega odamlarimiz jabrdiyda bo'lib qolsa-da da'vo qilishmaydi? Jabrdiyda odam da'vo qilishi majbur degan gap yo'q. Jabrdiyda odam da'vo qilishga haqli, da'vosidan kechib olsa savob bo'ladi. Oyat karimada, hadis shariflarda ochiq-oydin dalillar bor. Da'vo qilishga haqli, kechib
ketishli fazilat hisoblanadi. Da'vo qilishi majbur emas. Sayful Islom birodarim. Savollarga javob beryapsiz. Misol uchun shu yechintirilgan ayol ham hech qanaqa da'voim yo'q debdi. Uning shaxsiy huquqi. Hech qanday da'vosi bo'lmasa, hech qanday da'vo qilmayman desa, uni qo'rquvda yoki qandaydir noto'g'ri ish qilganlikda ayblashga hech kimning haqqi yo'q. Da'vosi yo'q, da'vosi yo'q. Nima qildi da'vosi? Da'vo qilmaslikka haqqi bor-ku. Lekin bu joyda uni kimdir da'vo qilmaslikka majburlasa, unda boshqacha bo'ladi. Bu to'g'ri emas. Da'vo qilmaslikka majburlab kimdir da'voyini olasan desa, u jinoyat. Lekin o'zini ixtiyori bilan da'vo qilishlikdan voz kechsa, bu o'zining ishi. Xo'p, nimadir telefon chiqib qoldi bu yerda. Xo'p, keyingilari ikki bolam bor, o'zimga va bolalarimga dushman o'tirmoqchi emasman debdi. O'zining haqqi. U da'vo qilmasa-da, lekin bu oda qilgan jinoyat qilgan odamga, jinoyat unsuri topilgan odamga davlat da'vogar bo'lishi kerak. Ertaga bunga o'xshagan ishlarni boshqa qilmasligi uchun. Abdulg'ani aka degan birodarimiz. Menimcha u militsiya bu ishi bilan to'g'ri qilyapman, fahshga qarshi kurashyapman deb o'ylayotgan bo'lsa ham kerak debdilar. Bunaqangi qonun odamlari bunday o'ylashga haqqi yo'q. Ular qonuniy o'ylash kerak. Fahshga qarshi kurashyapman deganda qonuniy kurash kerak. Kamron Ahmadjonov degan birodarimiz, ustoz savolim tushunarsiz bo'lib chekildi debdilar. Qaysi savolni aytdilar, tushunmadim. Nomahram yigit va qiz tanishib bir-birini namozga boshlab, faqat yaxshilikka boshlasa, nomahram bo'la turib aloqani davom ettirsa, baribir harom hisoblanadi debdilar. Shariat chegarasida, doirasida bo'lish kerak. Yolg'iz qolmasligi kerak. Oddiy savol, masalan, ijtimoiy tarmoqda ba'zi savollarni bersa, javob berib turishligida fatvo ma'nosida to'g'ridir, namoz o'rgatishi boshqasi. Lekin mahram nomahram chegaralariga amal qilish kerak. Bu chegaralarga amal qilmasa joiz emas. Ahmad Muhammad degan birodarimiz, u iflos milisani duoyi bad qilishga ummatning haqqi bormi debdilar. Duoyi bad qilishga mazlum bo'lgan odamlarga ba'zan haq berilsa-da, lekin unga insof so'rash ma'qulroq. Kecha suhbatimizda aytdik, Nabiy sallallohu alayhi vasallamning Toifdagi qilgan duolarini: Allohumma ashku ilayka da'fa quvvati va qillati hilati va hawani ala nas deb boshlanadigan duo bor. O'sha duoda ey Parvardigoro, bu odamlarning menga qilayotgan zulmlari, bu vaziyat, bu holatim, kuchim yetmay qolishligi, hilamning yo'qligi, kamligi, odamlarning qo'l ostida xor bo'lib qolishligidan
senga shikoyat qilaman. Bu vaziyatim agar sening g'azabing kelmasligi sababidan bo'lsa roziman deganlar. Va duo qilganlar, hidoyat uchun duo qilish kerak. Duoibat qilish, la'nat aytish masalalarida ochiq oydin islomga qarshi dushman bo'lgan va shu dushmanlik bilan o'lgan odamlarga la'nat aytishlikka ruxsat bor. Qolganlarga insof so'rab turish kerak. O'ta og'ir dushmanlik qilgan musulmonlarga qirg'in barot keltirgan odamlarni la'natlashlikka, qarg'ashlikka ruxsat bor. Qolganlarga ko'p la'nat aytmaslikni tavsiya qiladi ulamolarimiz. Manzura Qabilova degan singlimiz aytadilar, bu ahvolda hamma davodan qo'rqib ketsa, bundan battar bo'lmaydimi? Turadi-ku bu milisa debdilar. Shuning uchun davlat da'vogar bo'lish kerak. O'shaning uchun shuni aytayapman. Da'vo, masalan, bir odam o'zi da'vosidan ketsa ham davlat da'vogar bo'ladi ba'zi o'rinlarda va unga nisbatan jinoyatiga yarasha jazo berishligi lozim deb o'ylayman. Rahmatulloh Muhammedov degan birodarimiz. Bugun Abu Muslim Ozodlik va BBC'ni qilayotgan ishlarini yoqlab va ular to'g'ri yo'lda deb post qoldiribdilar. Shunga munosabatingiz debdilar. Men aytdim, BBC Ozodlikni to'g'ri yo'lda deganda agar hidoyat ma'nosini aytayotgan bo'linsa, noto'g'ri. Ular hidoyatdagi odamlar emas. Ular pulga ishlayotgan odamlar. Jurnalistika xolis jurnalistika pulga ishlamaydi. Demak, yer yuzida xolis jurnalistika bo'lmaydi. Bu ma'noga qaraganingizda-da, xolis jurnalistika bu ahli ulamolarning xolis qilayotgan da'vatlari hisoblanadi. Ular da'vatlarga pul to'lashmaydi. Abu Muslimning bunga o'xshagan gaplarini gapirishligi uning shaxsiy qarashlari, shaxsiy dunyoqarashi hisoblanadi. Ilmga asoslanmagan, shariatning usullariga asoslanmagan gaplar sifatida eshitib qo'yishga haqqimiz bor. Har bir odamning fikr bildirishga haqqi bor va har birimizni u fikrini qabul qilmaslikka ham haqqimiz bor. Qabul qilishga majburmiz degan gap yo'q ya'ni. Mening ham gaplarimni, shaxsiy gaplarimni qabul qilishlikka hech kim majbur emas. Shaxsiy fikrlarim. Lekin ilmga asoslangan, usulga asoslangan, shariatga, ahli sunna val jamoaning manhajiga asoslangan gaplar bo'lsa, u mening gapim emas. Shariatning gaplari bo'ladi, u musulmonlarning merosi, unga amal qilish barchaning zimmasidagi burch bo'ladi. Ozodlik BBC to'g'ri yo'lda deyish hidoyat ma'nosida gap bo'lsa, mutlaq xato gap. Ular to'g'ri yo'lda emas, hidoyat ma'nosida. Qilayotgan ishlari qanaqasiga to'g'ri bo'ladi? Andijondan yoki falon joydan yoki falon O'zbekistonning qaysi regionidan bitta o'zini jinsini o'zgartirgan transgender bitta odam chiqsa, uni reklama qilib yotishdi. U ham to'g'rimi u ham? To'g'ri emas u. Rasul Atahanovich degan birodarimiz. Xo'p, o'g'lim ustoz o'g'limning ismini Mustafa qo'yganman. Savolim shuki, ismini orqasidan hech narsa aytish shart emasmi? Chunki ismini aytsam payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni eslayman. Rahmat debdilar. Ismlar qasd qilingan shaxsga nisbat bo'ladi. Agar Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni qasd qilib aytsangiz, Muhammad deganda sollallohu alayhi vasallam deysiz. Mustafa deganda Rasulullohni qasd qilyotgan bo'lsangiz, sollallohu alayhi vasallam deyishlikka haqingiz bor. Lekin bu ismlardan o'g'lingizni qasd qilayotgan bo'lsangiz, boshqa bir odamni qasd qilayotgan bo'lsangiz, qasdga ko'ra u salovat unga aytilmaydi. Ahmad Muhammad aytibdilar, DXXga ariza yozib, siz yordam bera olasizmi? Ashi iflos milisani jazosini berishga debdilar.
Bunga men unaqa rasmiy idoralarga borib unaqa ariza yozadigan statusda emasman. Yozmayman. Men o'zimni munosabatimni bildiryapman. Bu taklifni qilgan Ahmad Muhammadga o'zlariga aytamiz, taklif qilmay shuni o'zingiz qiling. Chunki yaxshi taklif qilyapsiz. O'sha taklifga bir o'rnak bo'ling. Kelib yozing, ariza yozing. O'sha ayol nomidan yozing. Bu endi biroz provokativ savol beryapsiz. Lekin bu ish nazoratda meni bilishimcha, chunki butun ommaviy ijtimoiy tarmoqlarda yoyilib, tarqalib yotibdi. Buning orqasiga tushishgan, meni bilishimcha u odam qo'lga olingan. Meningcha tergov surishtiruv ishlari davom etyapti hozirgi jarayonda. Shu kunlarda natijasi ham chiqib qolsa kerak. Abdubala Rajabov degan birodimiz. Ustoz shu aksar masalan. Ustoz shu aksar masalan. Jumlani ham bir sal madaniyroq, saviyaliroq yozishingizni tavsiya qilaman. Ustoz shu aksar masalan. Nima degan u? Ustoz shu aksar masalan, gaylar bular bo'lmasga to'sib olib pul olish maqsadida to'xtatib olib pul oladi, shu puli harommi? Umuman virgul nuqta yo'q. Hayırlarigadir vergul qo'ying meni. Nafasim qisilib qoldi o'qiguncha. Va biz yuqmasin deb qarg'ab bersak bo'ladimi? Pora harom. Pora harom. Siz u gayilar sizni bo'lar bo'lmasga to'xtatib olsa, qonunni buzmagan bo'lsangiz, yo'l harakati qoidalariga amal qilib kelyotgan bo'lsangiz, bo'lar bo'lmasga to'xtatib olib sizdan pul talab qilyotgan bo'lsa, mutlaq pul berishingiz harom. Siz demek yol qoidalarini buzgansiz. Keyin gayisiz to'xtatgan, o'sha shtraf to'lashdan qo'rqib, senga yuqmasin deb pul bergansiz. Sizni pul berganingizga qarab u ham pul olgan keyin. Teppa-teng sheriksiz. Nimaga berasiz yuqmasin deb? Bermang. Qonuniy asosda agar yo'l harakati qoidasini buzgan bo'lsangiz, to'lang shtrafingizni. Qora bermang. Qonunga amal qiling. 50 joyda 50 yuring, qizildan o'tmang. O'rtadagi chiziqni bosmang. Noto'g'ri tomondan abgon olmang. Pishoxotga yo'l bering. Qonunga amal qilib yuring. Siz pul taklif qilmasangiz, gayi o'zidan o'zi pul ber deb so'ramaydi. Siz nimadir qoidani buzgansiz, keyin to'xtatgan Endi o'sha kattaroq shtrafdan qo'rqaman deb pul taklif qilgansiz. U ham olgan menimcha. Endi shu vaziyatda senga yuqmasin desangiz, sizga ham yuqmagan pul ketyapti sizdan. Abdulvali Rajabov. Tanbehlarni to'g'ri qabul qiling. Jumla yozganda nuqta virgullarni o'rniga qo'yib qo'ying. Joyi qo'yib qo'ying nuqta virgullarni. Keyin savollaringizda o'zingizga tegishli jihatlarni oldingiz deb o'ylayman. Sodiqjon Tursunov degan birodimiz. Men ba'zida telefondagi mushabni betahorat o'qiyman, gunohkor bo'lmaymanmi debdilar. Shar'iy istilohda fiqhiy kitoblarimizda mushafi sharifning ustida ajraydigan g'ilofi bo'lsa, uni ushlab betahorat ushlashlik mumkinligiga fatvolar bor. Telefonni ustida mana bunga o'xshagan g'iloflar bo'lsa, mana g'ilof va alohida g'ilofi bor buni. Buni ushlab turib, Qur'onni ochib o'qishlik ijozat. Inshaalloh betahorat Qur'onni o'qisa bo'laveradi. Faqat g'usl vojib, junub holatida Qur'onni o'qib bo'lmaydi. Otabek Yusupov degan birodarimiz. Assalomu alaykum ustoz. Men bir do'stim bilan sherikchilikka savdo sotiq qilamiz. Hamma sarmoya mendan, foydani ikkiga bo'lamiz.
agar ziyon qilsak qanday yo'l tutishimiz to'g'ri bo'ladi. Shartnomaning nomini belgilab olish kerak. Nima shartnoma u? Agar muzoraba shartnoma bo'ladigan bo'lsa, ishni narga odam qilish kerak. Pul tikkan odam faqat nazorat qiladi xolos. Unda tabiiy shaklda ziyon bo'lsa, mehnat qilgan mehnatga, pul tikkan pulga kuyadi. Pul tikmagan odam zararga kirmaydi. Yani zararga deganda pullik zararga kirmaydi. Mehnat zarariga kiradi. Shartnomani biror ahli ilmni oldiga borib, boshidan oxirigacha, ipidan ignasigacha tushuntirib, yozuv-chizuv qilib olish lozim. Hozir bergan savolingizga juda ko'p masalalarni aytish kerak, juda katta vaqtni oladi. Shuning uchun sizga eng yaxshi tavsiya biror ahli ilmning oldiga sherigingizni olib boring. Bobur ibn Hasan degan birodarimiz. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Eshitishimcha, inson har bir narsa uchun qiyomatda javob berar ekan. Hattoki yangi kiyim uchun ham. Faqat hayit bayramida kiyilgan kiyim uchun javobgarlik bo'lmas ekan. Savol qiyomatda qiyin ahvolga tushib qolmaslik uchun biz nima qilishimiz kerak? O'sha yangi kiyim va telefon va shunga o'xshash biror narsa uchun 2 rakat shukr namozi o'qish va qandaydir duo qilish mumkinmi? Iltimos maslahat bersangiz debdilar. Harom kiyimlar uchun qiyomatda javobgarlik bor. Agar halol bo'lsa, birovning haqqi aralashmagan bo'lsa, halol toza kiyim, yangi kiyim kiyishlikning javobgarligi yo'q. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning odatlari yangi kiyim kiygan odamga duo qilardilar. Ilbas jadidan va ish hamidan va mut shahida. Shu duolar bor. Yangi kiyim kiygin, eng go'zal hayotda yashagin. O'lishda shahid bo'lib o'lganda duo qilardilar. Kiyimlaringiz zakoti berilgan pul bilan birovning haqqi aralashmagan, halol yo'ldan topilgan bo'lsa, har qancha yangi kiyim kiyishlikka haqqingiz bor. Sizni hech qanday shariat chegaralamaydi. Albatta, berilgan ne'matni shukrini ado qilish, berilgan ne'matga shukr namozlari o'qib, shukr sajdalari qilib yurishlik fazilatli ish. Bulardan hech kim sizni qo'smaydi, qilganingiz afzal. Sayyara Sultanovna yana farzandlariga duo so'rayaptilar, inshaalloh duo qilamiz. Hop. Rahmatulloh Muhammedov degan birodarimiz. Samarqandda bo'lgan ishga piket o'tkazish kerak. Shu tergovchiga og'irroq jazo berilishi uchun qolganlarga ham o'rnak bo'larmidi debdilar. Piket masalasi bu agar siyosiy ma'noda taklif qilayotgan bo'lsangiz, men shaxsan qo'shilmayman. Musulmonlarning piket mavzulariga aralashishlari to'g'ri emas deb bilaman. Bu mavzular siyosiy o'yinlarning mavzulari. Shaxsan men qo'shilmayman fikringizga, lekin shaxsiy fikringiz borligini hurmat qilaman. Lekin qo'shilmayman. Jahongir Jasurov degan birodarimiz. Ustoz, mavzudan tashqari savol. Hozirda soqol o'stiradigan mazlar ko'payibdi. O'shalardan foydalansa bo'ladimi debdilar. Soqolni o'stirishlikdagi mubolag'a buyurilmagan. Soqol
bo'lmasa soqol o'stirgin falan narsa qilib deyilmagan, o'sgan soqolni qo'yiladi. Buni qangi mas'urtat soqol o'stirish degan shariatda buyruq yo'q. Azamatjon G'anibayev degan birodarimiz, ustoz vitr namozining qazosi o'qiladim dedilar, o'qiladi. Bizni mas'abda vojib u, vojibning qazosi o'qiladi. Abdug'ani aka degan birodarimiz, ustoz iloji bo'lsa Abdulloh Buxoriy haqida ma'lumot bersangiz. Abdulloh Buxoriy nomi bilan faoliyat ko'rsatgan, Turkiyada Ihson ilm darnagini tashkil qilgan, o'zi Pokistonda yoki Hindistonda qaysidir joylarda o'qib kelgan, salafiylik aqidasini, radikal tushunchalarni tarqatgan, ulamolariga juda ko'p ta'nalar qilgan, qancha-qancha musulmonlarni Suriyaga borib sarson bo'lishiga sabab bo'lgan bir odam bo'lgan. Uni oti aslin oti nima edi? Mirza Karimmidi? Boshqacharoq edi oti. Abdulloh Buxoriy laqabi bilan faoliyat ko'rsatgan va vafot topib ketgan. Shaxs sifatida, musulmon shaxs sifatida Alloh rahmat qilsin deymiz, lekin faoliyatlari tamoman musulmonlarga zarar keltirdi. Siyosiy o'yinlarga o'ynab qo'ygan. Bola sifatida bilaman, raddiyalar yozganman unga. Shayx Buti rahimahulloh haqlarida juda tuhmat gaplarini gapirgan, u tuhmatlarini isbotini qilib bera olmay o'tib ketdi. Mirza Olim edi, to'g'ri, Mirza Olim degan bola edi. Endi qiyomatga ketdi u bola. Buti rahimahullohga qilgan bo'xtonlariga o'sha joyda o'zi javob beraveradi. Uni orqasidan Ihson ilm darnagi Turkiyada bor, shogirdimiz deb yurgan bir qancha jamoatlar bor. Ularga ham musulmon birodar nasihatim, uning yo'lini davom ettirmaslik kerak. U bola to'g'ri tashviqot qilgan bola emas edi. Musulmonlarni radikal tushunchalarga moyil qilgan, radikal g'oyalar bilan sug'organ bola edi. Suriyada bo'lgan mavzularga Buti rahmatullohga nisbatan juda katta tuhmat mavzular, tuhmat roliklar tarqatish bilan mashg'ul bo'lishgan edi. Men o'sha paytlarda qo'limdan kelgancha raddiya berganman bularga. O'sha paytda ular raddiyalarga javob bera olmagan va mana shunaqangi zayiqga, zayiq degani botilga moyillik bor jamoalar o'sha paytdagi mening raddiyalarimga javob bera olmaganlari uchun bugun shaxsiy adovatlari bor. Bittasi Amerikada yurgan Abu Umar degan bola bor. U paytlarda tuppa tuzuk bola edi. Mendan ba'zi narsalarni iltimos qilib yurardi. Hozir shu fitnachilarning g'irt malaylaridan biri bo'lib olgan. Nimaga? O'sha Abdulloh Buxoriyning Buti rahimahulloh haqlarida tarqatgan fitna fasod bo'xton gaplariga raddiya berganimda va shu Abu Umar tarqatganligi uchun Abu Umarga javob ber deganimga endi dushman meni sanab yurdi. Shaxsiy dushman ya'ni. G'oyada, ideologiyada yengilib qolib shaxsiy adovat qilishadi. Madaniy bahsga yaramaganlari uchun fosiqlikka o'tishadi. Tuhmatlarga qarsak chalishadi. Mana Kamoliddin yo'ldosh bilan bo'lgan 2 yil oldingi suhbatni kecha qo'ydim. Oldingi kuni. E'tibor bergan bo'lsangiz, juda men qo'limdan kelgancha madaniy suhbat qilganman. Kamoliddin demaganman. Har bir gapimda Kamoliddin aka deganman. Kamoliddin birodar deganman. O'sha suhbatda chiqadigan teshik topolmasdan tupikka kallasi tiqilib qolganligi uchun o'sha suhbatdan keyin haqorat qilishlikka o'tgan bular. Hozirgacha haqorat qiladi. 2 yildan beri shu menga otgani tosh, chaplagani loy topolmay xona vayron bo'lib yuribdi. Kamoliddin yo'ldosh. Qolganlari ham shu. Mirrahmatni yegan kaltagini boshqa odam yemagan, mendan yegan kaltagini. Zulm haqida menga tashagan, O'zbekistonni fohisha yetishtiradigan mamlakat degan, bu mana bu kecha Samarqandda ayolni yechintirgan fosiqdan deyarli farqi yo'q Mirrahmatni. Mirrahmat ham xuddi shu gapni gapirgan. Xuddi shu ayollarni fohishalar degan O'zbekiston ayollarini.
ulamo vafot topsa, bir ahli ilim, imom vafot topsa xushxabar deb gap tarqatyapti. Mir Rahmat. Nima farqi bor bu razildan? Abdullah Buxoriy yana qaytib aytamiz. Müslüman sıfatıda Allah rahmet kısın deyimiz. Lekin qigen faaliyeti tamamiyle radikal düşünceler bilen sugarılgen faaliyetidir. Müslümanlar için fayda keltirgeni yok onun faaliyeti. Özden başka hemen adaşkenge çıkardı. Şeyh Muhammed Sadık Muhammed Yusuf'unu adaşkenge çıkardı. Bazı da maktab koyardı. Özge kereyi bugün faydı. Ramazan Buti Rahmahullah'ın kafirge çıkarış için Yusuf Karzavi'nin gapidan faydalanardı. Yusuf Karzavi'nin dinden çıktı deyişlik için başka yaptan faydalanardı. Onun ilmi asaslarda hem öte sayas ekelliğini ispatlap gapirgemiz vaxtıdır. O adamın bugünkü günde giyen bana demek ki halk, millet bunda adamlardan barakat alalmaydı. Çünkü ulamalarga til uzatgan adamlar. Dinge, İslamge, Müslümanlarga hizmet kılgen, uluğularga til uzatgan adamdan ortada barakat kalmaydı. Onun için adamlardan faydalanıştan göre terk kılış gerek. Oybek Abdullah degan birodamiz. Assalomu alaykum. Savol: jamoat namozidan keyingi imom tomonidan oyatal kursiy o'qilganda jamoat ham ichida ushbu oyatni o'qiydimi yoki imomga iqtidosi yetarlimi? Rahmat, Alloh taolo sog'lig'ingizni kamol qilsin deb turar. Oyatal kursiyni namozdan keyin o'qish har bir insonning o'ziga tegishli. İmam o'qib qo'ysa qolganiga kifoya emas. O'sha savob payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam har kim maktuba farz namozlardan keyin oyatal kursiyni o'qib borsa cennetke kirişliği için ölüm tosturadı halas degen hadisleri var. Uşa hadiske amel, her bir adam amel kılış gerek yani. Domlalar okuşluğu köpünce talim manası da buladı. Oturgerlerge, başkalarge ders manası da ayetel kursi bana bunday okuladı deyip tecvid manası da okutuşu örgütçeydi. Lekin her kim özü okut bu işliği afzal. Akramcan Sabirov, ustoz g'usl qilsa taholatli bo'ladimi? Yo'qmi? Javob uchun rahmat debdilar. Taholatli bo'ladi. Manzura Kabirov, ustoz Abdulla Zufar kim? Oldindan rahmat debdilar. Hech kim. Hech kim. Yapını hem eşitmeyiler onu, tarikatmeyiler hem kimdir soramayiler hem bunu deyip. Atrafıya fakat cahillerini toplam alıp, Müslümanlarını ortasını bölüş, Müslüman ulamalarını kafirge çıkarış için tayarlanan bitti havariç. Yani hiç kim o. Hoca Akbar Yunusov, assalomu alaykum Abror aka, kechib yuborilgan qarzni qaytarsa olish kerakmi debdilar? Kechib yuborilgan qarzni qaytarsa olish kerakmi debdilar? Nimaga qaytaradi kechib yuborgandan keyin? Uni bilish kerak. Ixtiyoriy bo'ladi. Nimaga kechganligiga ham qarash kerak. Yo'q, kechdim desa keçken bo'ladi. Ortada hak qolgan bo'lmaydi. Endi u odam insof qilib, "Yo, mayli, men keçken bo'lsangiz ham, men baribir ichimda qolganda olib qo'ying, boshqa odamga berib yuboring" desa, unda olsa bo'laveradi. Dilmuhammad To'rabayev degan birodimiz, "Ustoz, mavzudan tashqari yana bir savol. Masjid qurilishiga o'sha yerdagi aholiga taqsimlangan holda mablag'ni so'rab yiqsa bo'ladimi?" debdilar. Asosan shunaqa qilib masjidlar quriladi, o'zi so'rab yig'ib qurilyapti masjidlar. Joiz albatta. Abdubala Rajab degan birodarimiz, savollarimni o'qimayapsiz debdilar. O'qidim-ku savollaringizni, keyingilarini ko'rmadim menimcha.
Rabbim Kol İsakulov. Ustoz, BBC O'zbek kanali jurnalisti Pahlavon Sodiq haqida fikringiz qanday? Yaxshi emas. BBC da ozodlikda ishlayotgan jurnalistlar to'g'risida fikrim umuman ijobiy emas. Oypasha degan singlimiz aytadilar, ustoz bugungi mushafdan bizga ham nasiba bor ekan, oldik, belni mahkam bog'lab ishni boshladik, duo qilib bering haqqimizga debdilar. Alloh subhanahu va taolo bu mushafga navbat turgan, bu mushafga erishgan, mushafni o'qib, bu belni mahkam bog'lab Allohning oyatlarini o'rganib, bunga ko'ra amal hayot kechiraman degan musulmon muslimalarimizga Haq subhanahu va taolo o'zi ulkan shijoat, g'ayrat harakatlariga muzaaf ajr mukofotlar bersin. Dunyoda Alloh subhanahu va taoloning kalomiga oshiq qalblarimizni Allohning kalomi bilan xushnud bo'lishini, qiyomat kunida bu kalomulloh bizlarga shafoatchi bo'lishini Alloh taolo o'zi nasib qilsin. Yahyoxon Mustafoyev degan birodarimiz. Assalomu alaykum ustoz, sug'urta qilish mumkinmi debdilar? Sug'urta shariatda joiz emas. Bitta sug'urtaning turiga ijozat bor. Buni at-ta'minu ta'awuni deydi. O'zaro yordam sug'urtalari bor. Unga ijozat bor. Qolgan sug'urtalar joiz emas. Abdug'ona aka degan birodarimiz, ustoz mushukning tumshug'i tekkan idishdagi choyni ichsa bo'ladimi? Hozir bo'ldi bu ish debdilar. Mushugim choyimni ichib qo'ydi. Fiqhiy hukmi qanday? Rahmat ustoz debdilar. Endi mushukdan so'raysiz, o'sha mushuk choy ichishdan oldin agar sichqon yegan bo'lsa, u idishingiz harom bo'ladi. Qatron qilasiz. Yo, men sichqon yemagan edim, to'g'ri kelib choy ichdim desa, unda makruh deyiladi, uni yuptashab, bitta yuptashab keyin choyni ichaverasiz. Bahodir Adhamov degan birodarimiz, assalomu alaykum, sizni shar'iy ma'rakalarga taklif qilsak bo'ladimi debdilar. Noshar'iy ma'rakalar ham bo'ladimi? Shar'iy ma'rakalar, qanaqa bo'ladi shar'iy ma'raka? Mehmonga chaqirsangiz bo'lamiz inshaalloh vaqtimizga qarab. Sarvonos İbrahim qizi degan birodarimiz, singlimiz savol beryaptilar. Biroz e'tiroz bildiryaptilar. Nega ijobiy emas ularga fikringiz? Nomusimizni toptaganlarni faqat ularni harakati bilan zolimlardan haqqini olyapmiz. Siz ham aralashmayman, boshqasi ham aralashmayman desa, BBC Ozodlik mashinnik bo'lsa, kim haq unda? Afandining gapi to'g'ri, bu dunyoda hamma o'g'ri bo'lib chiqarkan de unda. Sizni ilmingizga hurmatim bor edi, lekin nomus masalasida jim o'tirishlaringizni o'zi uyatmasmi? Siz mening jim o'tirganimni da'vo qilib yolg'on gapirishingiz uyatmasmi? Qachon jim turibman, gapiryapman mana, to'xtamasdan gapiryapman, charchab ketyapman gapirib. Tuhmat qilyapsiz. Men BBC Ozodlik ne kim moliyalashtirishligini bilaman. Kim ularga pul tikadi?
ular bunga o'xshagan mana nomusni himoya qilyapmiz degan da'vo bilan bitta ko'rsatadi sizga. İkinci etapta sizni qurol qilib, mana biz shunaqa ishlarni qilyapmiz deb odam atrofiga auditoriya to'plagandan keyin boshqa jinoyatlarni ham qilishadi. Nomus masalasida biz o'zimizni, ayolimizni o'zimiz himoya qilmasak, u BBC kelib himoya qilib bergani bir tiyin u. U himoya emas u. Har bir erkak o'zini, ayolini himoya qilish kerak. O'sha ayolning erkaklari bordir, ular himoya qilsin kelib. Mana biz ham shu mavzular bekor gapirmayapmiz. Jim turgan joyimiz yo'q. Nima uchun ularga jo'natishdi? Shu biroz mubham narsa, shu biroz shubhali narsa bu. Siyosiy o'yinlar deyapman men. U odamlarga mening fikrim ijobiy emas, bu aqidamga tegishli gapman. Men shaxsiy adovatim yo'q, tuppa tuzuk odam Pahlavon Mahmud. Mendan 2 marta, 3 marta intervyu olgan, intervyudan keyin aytganman men, xiyonat qildingiz deganman. Ularga farqi yo'q. Masalan, qurbon qovorishlik kerak bo'lsa, qurbon qovoradi odamlar. Boshimdan o'tgan mavzular haqida gapiryapman. Sulaymonov Oybek degan birodarimiz, ustoz, mendan xafamisiz? 10 tadan ortiq savol berdim, mana savolimga o'qimayapsiz dedi, deyaptilar. Sizni yaxshi taniymiz, yaxshi birodarimizsiz. Sizni savolingizga javob bermaganim, ularga javob berganmiz. Ko'proq provokativ savollar va biroz o'yin qilib savol beryapsiz. Unaqa o'yin qilmang. Din uchun, shariat uchun, o'zingiz uchun, musulmonlar uchun foydali savollarni bering. Inshaalloh javob beramiz. Abdullo Rajabov degan birodarimiz, ustoz, men shu kanaldan tavhid ilmini o'rganayotgan edim debdilar. Tavhid ilmini kanaldan o'rganilmaydi, biror ahli ilmdan borib o'qib o'rganilgan afzal. Andijon Shahrixon degan profildan birodarimiz, namoz oxiridagi duoda avval ustoziya degan jumla haqida nima deysiz? Biz yoshlikdan qo'shib o'qishga o'rganganmiz, endi qo'shmaslikni eplolmayapmiz debdilar. Ustozni duo qilishlik, u ustoz musulmon bo'lsa, unga mag'firat, rahmat so'rab duo qilishlik joiz, lekin o'sha ustoziyani qo'shmaslik kerak degan ba'zi ulamolar İnsonga boshqa din vakillaridan ham ustozlar bo'lishi mumkin. Masalan, maktabda dars o'qitgan bizga ba'zi ateistlar ham bo'lgan o'sha davrlarda, o'sha ateistlardan xat yozishni o'rganganmiz. Maktabda ba'zi fanlarni o'rganganmiz. Ular ham bir ma'noda bir lug'atda ustoz bo'lib qoladi. Ularga mag'firat so'rab duo qilib bo'lmaydi. O'shaning uchun ularni makruh deyiladi. Asarda kelgan, hadislarda kelgan qabr azobidan panoh so'rash, dajjalning fitnasidan panoh so'rash, dunyo oxirat fitnalaridan panoh so'rash ma'nosida duolar bor. Namozda o'sha duolarni qilgan afzal. Avaz Ibragimov, nikohni til orqali o'qisa bo'ladimi debdilar. Nikohni 4 ta sharti bor. O'sha 4 ta shartda nimadir o'qiladi degan narsa yo'q. Nikohda nimadir o'qilmaydi. Nikohda 4 ta shart var, o shartlar amalga oshiriladi, nikoh bo'ladi. O'qiladigan narsa xutba u sunnat hisoblanadi.
Akmalxon Yusuf birodamiz, peshin namozi asrning vaqti kirishi bilan qazo bo'ladimi yoki ertaroqmi debdilar. Ixtilof bor bunda, lekin asrning kirishi bilan qazo bo'lishligida ittifoq bor. Peshinning vaqtida ixtilof bor, asrning kirishi bilan qazo bo'lishda ittifoq bor. Asr namozi kirishi bilan shu ikkinchi qavl bilan, ya'ni asr namozi ikki xil vaqtda ixtilof qilinadi. Birinchi vaqti har bir insonning asl soyasidan o'zining soyasi bir barobar bo'lganda asr kiradi. Bu birinchi qavl Imom Abu Yusuf bilan Imom Muhammadning fatvolari shunga. Abu Hanifa rahimahullohning gaplari har bir soya o'zining asl soyasidan tashqari ikki barobar bo'lganda asr kiradi deyiladi. O'sha ikkinchi qavlga ko'ra o'zimizning soyamiz asl soyamizdan tashqari ikki barobar bo'lganda peshin namozi qazo bo'ladi. Asadbek Abdullayev degan birodamiz. Assalomu alaykum. Rossiyani hamma joyida qibla kun botishdami? Ilmsizligim uchun uzr debdilar. Ilmsizlik uchun uzr qabul bo'lmaydi. Chunki ilmsizlik uzrga o'tmaydi. Ilm o'qish kerak. Rossiya regionlarida hech bitta joyda menimcha kun botishda emas qibla. Atrofingizda namozxon ibodatli musulmonlardan so'raysiz, o'shalar orqali qiblani aniqlaysiz. Murtazo Ali degan birodarimiz, ustoz Qur'onga yashirilgan ismi azam haqida aytib bering debdilar. U yashirilgan, qanaqa aytib beraman uni? O'zingiz aytib tursiz yashirilgan deb, u yashirilgan. Biroz hazil qilyapman, to'g'ri qabul qilasiz. Ismi azam haqida alohida suhbat ham qilsak kerak. Shu Baqara surasining oxirgi 3 oyatida va Hashr surasining oxirgi 3 oyatlarida Huvallohul ladzi la ilaha illahu deb boshlanadigan oyat oxirigacha shular Oyatul Kursiyda va Ixlos surasida shunga o'xshagan ta'villar bor. Lekin Qur'onni xatm qilishlik o'sha ismi azamni o'qishlikka Alloh subhanahu va taoloning duolarni ijobat qilishga va'da berishiga sabab Qur'onni xatm qilib yurish kerak. Alohida bitta ismi azamni qidirib o'tirmaslik kerak. Ali Yusupov degan birodarimiz, Xayrulloh Hamidov sizni shogirdingizmi debdilar? Yo'q, o'rtog'im. Yaqin do'stim, birodarim. Shogirdim emas. Adhamjon Usmonjonov degan birodarimiz. Assalomu alaykum ustoz. Yigit bilan qiz o'zaro gaplashayotganda yigit qizga menga turmushga chiqishga rozimisan desa, qiz ha desa, nikoh tushish ehtimoli bormi? Nima gaplashadi ular? Nomahramlar nimaga bunaqa gaplarni gaplashadi? Nikohning shartlarida guvoh shart. Ijob qabul u alohida guvohlarning guvohligida beriladigan savol. Gaplashmasin, ayting.
Birinci ortağınız hakkında soru veriyorsunuz. Bu sızmaz. Ortağınızı ayetin. Yakışmaz bu. Buna işlemi kılışı. Üylen mahcup olsa borsun otanasını aldı ki hamasını açık aydın kılıp üylensin. Bir-biri bilen hazırlaşıp tek esen mi alamam mı kıvı oturmasın. Notoru uklayıp yani şey. Savallar kalıp git yaptı diye yaptılar. Zeliyetken bugün kamayı koptu bir yağda. Buradarlar ahriki savalını okuyum aynı şekilde. Çünkü anamge vade veriyordum. Namangende bu zemin degen aşkana bak. Lagman kıladı. Taşkendeki lagmandan zor. Uygur lagman kıladı. İnşallah uşakka baramız. Der ki vakti bu kalsın ucaydan sohbatlaşamız. Ahırki saval. Dua sonra geldiler var. Sahabi ayollar hakkındaki sohbetlerimiz devam etti inşallah. Nabat Ayşe anamız getirgen. Ayşe anamız hakkında ciddi ve batafsırda toktalarımız. Fazlıddin Rahmonov, agar shu gaplashayotgan bolani oldida 2 yo 3 kishi bo'lgan holda qizdan rozilik so'rasa-chi debdilar. Unda dabdala bo'ladi hamma narsa. Nikoh bo'ladi. Ani qiz umrini bo'yniga osiladi, mahr to'lash kerak. Ota-onasi buni chaqiradi, qattan olib kelding bu qizni deydi. Bu fiqhiy emas, tajribaviy hayotda bo'layotgan masalalarni aytayapman. Unaqa qilishmasin. Doğru urf adetlerimizge amel kılıp, sovçilik asasıda inşallah amel kılışsın, nikahınıza ciddiye kararsın. Akmal Khan Yusuf, konuşmaya Toşkin'den dediler. Toşkin'den konuşmaya değil mi? Toşkin'den zor lagmanı. Ben çünkü cevap veremem. Maktab reklamı koyayım. Toşkin'nin lagmanıdan zor, hakikatte zor. Zeminin lagmanı. Onamga va'da bergan edim. Hozir inshaalloh uyga chiqamiz. Mirza Ahmedi birodarim, keling bir. Bir mehmon qilaman, keling inshaalloh. Xo'p, Murtazo Ali degan birodarimiz, Muqaddas oyda mustajab duolar kitobini domlalar o'qimang, shubha bor deyshadi. Siz nima deysiz? Undan ham oyat hadis bor-ku debdilar. O'sha mavzu to'qima har xil turli gaplarni gapirib yuborishgan kitobda Hazrat Rahimahulloh ham u kitobdan o'qimaslikka tavsiya qilganlar. U kitobni o'rniga men necha marta aytganman. Azkor bor Anvar Ahmad birodarimiz tarjima qilgan. Keyin Zufar Shosalimov degan birodarimiz bor. Asmoil Husno nomi bilan qilingan duo zikr kitoblar bor. O'sha kitoblar ishonchli, mu'tabar, asosli dualardan tashkil topgan. Shu bilan suhbatimizni yakunlaymiz. Duo so'ragan birodarlarimizga Alloh subhanahu va taolo o'ylaganlaridan ko'ra afzalini ato qilsin. Farzand zurriyatlarimizni Haq subhanahu va taolo ortimizdan qolib
sadaqayı cariyeler cari kılıp hakkımızda dua kıladigen salih farzantlar buluşunu Hüdayi Teala uzun nasip kılsın. Ata analarımızın umurlarını uzak kılsın, dualarını, icabat, temcallarını sağ kılsın. Farzant rüyatlarımız hakkında dua soruyanlarının kalplerdeki izgu, şeriatki muvafık niyetlerini amalga aşırsın. Ahli ayarlarımızın tevfiki, hayası, ibasını Allah Teala uzun ziyade kılsın. Turmuşga çıkalmayı turgan singillerimizge Hak Subhanahu ve Teala salih cüftler ata kılsın. Boydak yürgen akülkelerimizge Hak Teala yakşı cüftler, salih, salihe, kız ayarlar Hüdayi Teala uzun nasip kılsın. Misafirde yürgen braderlerimiz. Misafirde bizlerinin haklarımızge hem dua kılışlarını iltica kılamız, raca kılamız. Misafirinin duası icabet. Ularning haqlarida ham duo adamız. Haq taolo ularni o'z uylariga sog' salomat qaytib, ulkan g'animatlar bilan yetib kelishlarini Xudo taolo o'zi nasib qilsin. Bemor musulmon birodarlarimizning bemorlariga shifo ojil ato qilsin. Ilm talabida yurgan talabalarga zehnlarini ochsin, dinga xizmat qiladigan xolis samimiylik ato qilsin. Xususan musulmonlarga ichki düşmanlık kılıyetken fitne akıllarıya Hüdayi Teala uzu kifaya kılsın. Bu bugün, bana bugünkü münasebet mevzusunda, kütürlügen mevzuda cinayetçilerini Hüdayi Teala uzu muvafık, münasip cezalanışlılığı yordamçı bulsun. Mazlumlarına Hüdayi Teala uzu rahim kılsın. Hak Subhanahu Teala'nın razılığı da dünya ahiretlerimizde Allah Teala uzu abad kılsın. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته